Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. 16 iyun To'rtko'l dehqon bozoridan boshlaymiz videolarni. Layklar bilan qo'llab-quvvatlab beramiz, obuna bo'lmaganlar bosib qo'yamiz подписаться tugmachasini, do'stlar. Qo'llar yana. Buni oyog'idan toza o'zing. Voh voh, iyisini qarang. Ajoyib. Sen ayib turibman, sen ayib turganmi? Assalomu alaykum. Qovun, bana qovun kesib ber. Necha bo'ldi bu boshliq? 3,5 ming so'm bo'libdi bunga. 3,5 ming. Gigant sort. Gigant nerniki? Shabbozniki. Abbozniki yana, do'stlar. 3,5 ming so'm. Tuni olib yeb ko'rdik bundan. Maydasi 4 kilo bunun maydasi. Ha, maydasi 4 mingdan. 4 kilo. 4 kilo. Eng maydasi 4 kilo chiqadi. Iyisi lekin shuni urib turibdi. Ha. Gap yo'q. 100 ming tiy. Oh, Qovun garantiya. Kelaverasiz. Maza olsun ben. Garantiyasi bor. Ozon bilan. Kurvaklar chiqibdi, bir chetdan ketaveramiz endi. Tarvuz necha bo'ldi ekan? Assalomu alaykum. Paroz 2000 so'm kiloga, optima 1700 so'm. To'g'ri, nerniki? Qashqadaryo. Qashqadaryo. Qip qizil bo'lib turibdi yana. Kasbam qo'yibdilar показа. Voy, Noruz. Sog'lig'ingizni bersin. Bularni piyozdan ustini bosib qo'yibdilar. Yaxshi telefon so'ylashib turibdi ekan. Zamcha. Qachon bo'ldi zamcha? Siznikimi? Menda yana sal murraygan kovullar ham bor ekan. Yampuq yampuq. Zamchani pulini aytib bering, zamchani. Voy, iyisini qarang, pulini aytib bering. Assalomu alaykum. Просто necha so'm ekan olacak yo'q, pulini aytib bering, bo'ldi, video tushirib. Ha. 3000 so'm zamcha, 3000 so'm. Qovun 2,5 ming so'm. Ha. Kelishiladi, Bundan ham arzon berasizlar. Beriladi dehqonchilik usta. Zo'r. Iyisi urib turibdi. Kelaveradi, odamlarning ko'ngliga qarab, yog'dayına qarab uzataveramiz. Hech qanday problemasi yo'q. Olaman desa Kelaverasizlar. bo'ldi, beramiz. Ondan bor ekan, optom yeri. Kelishtirib beramiz, xafa qilmaymiz deb turibdilar. Piyozni so'raylik ekan. Qachon bo'ldi boshliq? Mayli, o'tib telefonlashamiz. O'taman, Ravshan aka. Ne? Telefonda o'taman. pul yo'q. Telefon aytolmadim. O'taman deyman. Sana geldim ben pazardaman hazır gel tushdim. Mayli. Pulni aytib bering opa. Bezovta etdim sizni. Bu Surxondaryodan kelgan Ava. dehqonchilik. Ha, 5000 5300 qilib beryapmiz. Optima. Optimga. Irig-irig optimiz katta. Mana bu maydasini 3000 so'm. Maydasi 3000. Bu sariq 3,5 qilib beramiz. Mana mashina nomerini oling. Ha, 376. Birinchi qo'ldan. Yana optima olib ketaveradi. Kelishib berasiz, undan ham ozgina kelishasiz baribir. Bundan ham kelishtirib beraman. Kelishamiz. Olayotgan anosiga qarab. Aha, Birinchi qo'l. Birinchi ko'p. O'zimizni dehqonchilik. Zo'r. Kelsinlar, kelishtirib beramiz. Shundan optim tarafdan mashinadan kirib kelsang, o'sha yerda turibdi mashina. Emas. Yaxshi, sog' bo'l. Hey, hali ko'p odam kelmabdi. Men erta keldim men. Yo'q, erta kelmadim. 7dan 20 minut o'tdi soat. Ilik bozor. Hali ko'p odam ochmabdi. Kechgancha so'm bo'ldi axir. Assalomu alaykum. 6,5. Kartoshka 6500. Maydaroqlari arzon chiqaring kartoshkani. Necha bo'ldi? 3 kilo 10 ming beradi. 3 kilo 10 ming, zo'r. Kelaversinlar. Kelaveradilar. Yangi karamcha so'm? Piyozni so'radik, piyozni so'radik, ketgan so'radik. Ko'p odam kelmabdi hali bozorga. Shunda optim uydan kelgan meva chevalar turadi, yo'q-ku bugun choti. Shuni qatorlashib turadi shunda. Pomidor necha so'm yenga solmay? 10 ming so'm. Hali arzonlidan 10 sezon kelmadi hali, to'g'rimi? Yana ozroq vaqt bor, to'g'rimi? Bodringni? Bodring. 2000 so'm. Ya, banki bosqitmada shu arzonlab oladi shunga deng. Hali ertaverni. Qandalak. Urib turibdi esa. Ha. Jimjitlik degan masalan что-то odam oz. Mana qanday keldik. Optim yeri. Assalomu alaykum, yo'qsiniz. Eriklar chasomenga solmay. Luklarik bay. Luklarik. Olma bor ekan. Chasom olmang hozir? 3000 so'm. 3000 so'm. Erikning? Erik 6000 so'm. 6000 so'm. Yashil chasom borsa assalomu alaykum. Chiya yo'q dedilar, chiyadan ko'payib yo'q. Chasom bo'ldi chiya. 19, oh. 3-4 kun burun arzonroq edi. Oz bo'ldi-da, Ha. Aha. 19 ming so'm chiya bosaman deydi. Bu yil oz bo'ldi deb turibdi bozor. Tak, olmani necha so'mda deysiz? Olma 4,5 ming. 4,5 ming. Erik nokta yeri. Mana opa. Egasi bor, egasi. Nuqul erik. Yo'q, undan yo'q. Odam bor, bormi? Siya chekmayapman, sen bor. Necha so'm ekan pomidorni? Birisi 9'dan, meydesi 5'ten, bular 7'den. Sakkiz ming chiya. Chiya sezon. Bu yil kam bo'ldi deb turibdilar. Qorallar necha so'm ekan boshi? 4000 so'm. 4000. Chiyaning? Şimdi bakasın. Ha, chiqmadimi hali? Bolgarskiy necha so'm ekan? Assalomu alaykum. 7000 so'm, 6000 so'm. 6000 so'm. Olmalara qarab. Blogerlar. Shunday bozor yani. Mana. Assalomu alaykum. Ana yaxshimisiz? Ayday. Necha so'm bo'ldi chesnokingiz? 30, 35, 40 Kelib turibmi klientlar? Kelib turibdi. Ko'ribmilar internetda? Ova. Ha, ko'ribmi? Sen ana nani bolasi ekansan, kim edi? Sho'rixonlar kim edi? Yo'q, bu boshqa bola u. Shundaymi? O, u boshqa bola u. Yana bir boshqa bloger u. Yaxshi. Yaxshi, sog' bo'l. Sog' bo'l. Urushdan ham tushib ketdik. Ozon bilan uni ko'p odam kelmabdi nima. Necha olib berakadi donga dirmalab ketmang, qassoblar ham yo'q yana. Yopgan qassobxonalar ham yopiq. Bozor hech keladi ekanlar odamlar. Men erta keladi chiqadi o'ylayapman. Endi shundan odam oz emas bu. Shundan bahosini so'raymiz, savdo turibdi boshliq. 6 ta laz edik, yo'q. Bugun yo'q, lazer o'xshaydi ha. Shundan palov jildiradi lekin. Burada baliq ko'radi ekanlar sirtida. Usta savdo aytacak bo'lib turibdi-da, shu bezatni indab turibman. Bir kasap ham kelmabdi axir. Bozorni yaxshi yerlarini ko'rsatishliklar yomonmi? Navoni ko'rsatdim desangiz? Nima deysiz, tushunmadim. Yaxshi yerlarini, yomon yerlarini. Bozornimi? Bozorni borini tushirib yuribmiz, yaxshi yomon deb tushirilmaydi-ku. Birini ham tushirib bersang, Narx navoni tushiramiz-ku. endi bularni ham tushirib ber. Qaysini tushiray? Bu shu tasakkurlarni tushirib. Ne faydasi bor uni tushirganni? Ey, aytasiz. Aslında şunu bahalarını tushirib tushirib ketingda. Sen bize de. On şurada getir. Şunu bir minut turing shuni. Bizlar ne beradi, jalba beradi muzika. Sechka. Svechka mollara, tovuqlara. Mollara tovuqlara. 2800, qaltaga 2,5. Qalta 2,5. Inan bu yeydigan. Ha, bu yeydi uni. Ko'p olsa 2700, 800 beramiz. Yesa bo'ladi mana. Yorma. Buni yorma deydi. Yorma. Hı hı. Bu 4'ten beramiz. Bu ovqatga ketadi polniy. Ovqatga polniy ulan bo'ladi. Ulan bo'ladi. Bu yoqda ina bundan iyrak bor, 5000'dan beramiz. 5000 so'm ekan. Ya bu lazerni yarması. Bu Bu ham lazer. 6000, ko'p ana 5000 beramiz. Ha. Qalavat berdilar, endi ketadi. Lazer. Lazer 20 so'm, xaltasi bilan olsa 18. Yine ajoyib palov jildiradi bundan. Gap yo'q. Yine elanga. Elanga. 13, ko'p olsa 12. Ko'p olsa 12 kelishilgan holda. Yine bular aynı. Bular 8700, 8,5 beramiz. Yani bular 9,5, xaltasi bilan olsa 9. Kelishtirib. Bu yoqi 10'dan beradi oğlum. 10. Bir Bular Nukus burunchku. Hammasi Nukus zo'r bir. Palov bo'ladi. Yana yana Ha. 10 so'mdan. 10 so'm. Shunda lazer eng zo'ri lazer-ku. Ha, 20. Lazerni ham qilich degan xili deydi, shumi shu qilich degani. Shu ustomuz yana kelaverasizlar, yana shu bozorga kirasizlar, bu yerda qassobxonalarning yonida. Xo'p, go'shtdan bahosini bilasiz, go'sht yo'q ekan. Shu bilan endi ili videomizni tugatamiz, ili hozir chiqib ketishim yo'l bo'lsa tushiraman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.